Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, ежевика ko'chati ishqibozlari. Mashg'ulot yerga ежевика ko'chatlar bilan shug'ullanaman hamda daromad qilaman. Mana navbatdagi доставка mizni Toshkent viloyatidan заказ qilishgan. Aka, ko'chat holatlari qanday deyishgan. Mana ko'chatimizni holatlari juda ham ideal. Har bitta упаковка mizda 10 donadan, mana tomirlari ham juda ham zo'r. Mana bo'yi ham, baglari ham tiniq turibdi. Keyin ko'p yana bitta savollar ham ko'p bo'lyapti. Aka, to'rtta ham jo'natib olasizmi, ikkita jo'natib olasizmi deydi. Bittami, ikkitami, to'rttami, 100tami, 1000tami, bizga farqi yo'q. Клиент заказ lariga qarab jo'nataveramiz. Agarda kimgadir shunaqangi sifatli ko'chatlar kerak bo'lsa, ekranimiz ostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlaring mumkin hamda bitta лайк, подписка sini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana holati, tomirlari ham juda ham baquvvat. Xudo xohlasa, ekkan odam baraka topadi, ziyon ko'rmaydi. Chiroyli chiroyli bo'lib ko'karib ketadi.